Havas tumaniga qarashli Aqsengan mahallasidamiz. Hozir bizda aholimiz 5985 ta bo'lib, mahallamiz fuqarolari asosan dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullanadi. Biz 4 gektar joyga dehqonchilik qilganmiz. Bu har bir gektardan 30 tonnadan olganimizda 120 tonna qovun oldik. Bir qismini bozorga sotilgan bo'lsa, bir qismini qoq tayyorlash bilan shug'ullanyapmiz. Qovun pishgandan boshlab bu tayyorlash jarayoni boshlanadi. Kelinlarimiz, nevaralarimiz, hammamiz shu bilan shug'ullanamizda, bunga bizni o'zimizni kuchimiz yetmaydi. Shuning uchun ayollar daftariga kiritilgan ayollarimizdan 8-10 tasi bizi xonadonda shu qoqni tayyorlash bilan shug'ullanadi. Quritilgan qoqlarni berib yuboramizda, ular qadoqlab bizga tayyorlab olib kelib berishadi. Yollangan ishchilarimizga har bir kilogrammiga 2000 so'mdan haq to'lanadi. Masalan, bitta oila olib ketadigan bo'lsa, ular 100 kilogacha ham tayyorlab beradigan holatlari bor. Bu degani bir kunga 200 ming so'mlik daromad oilasiga. Ayni vaqtda hozir qoqining tan narxi 1 kilogrammi 12 mingdan 13 minggacha sotilayapti. Uni tayyorlangan, qadoqlangandan keyin bu narx 2 barobarga oshayapti. 25 ming hattoki 30 minggacha ham 1 kilosini sotilayapti. Har kuniga buyurtma qabul qilamiz. Bir kun 200 kilo deb keladigan bo'lsa, yana har kuni 500 kilo, hattoki bir kunga 1 tonnagacha ham buyurtma qabul qilamiz. Qovundan ajratilgan pochog'ini ham g'amlab boramizda, buni bir qismini o'zimizni chorvamizga yediradigan bo'lsak, ortiqcha qismini sotamiz ham bularni. Qolgan uruqlarini ham korxonalar bor, uruqdan yog' ishlab chiqaradiganlar. Hattoki izlab kelib shu uruqini farmatsevtikaga dori-darmon ishlash uchun ham olib ketadi buni. Bundan fuqarolarimiz foydalanyapti. Nochor oilalarimiz yo'q. Chunki ko'pchiligimiz mana shu qoqni tayyorlash jarayoni bilan band. Ko'rayapsiz, hamma xonadonda ish qaynagan payti. Biz bu tayyorlayotgan qoqlarimiz nafaqat o'zimizda O'zbekistonda, bu chet ellarga eksport bo'layapti. Maqsadimiz Oqchangal qoqsini brendini ishlab chiqish.